Xullas, xotiningni murdasini topishganga o'xshaydi. Nima deyapsan? Tinchlikmi, bolam? Tinchlik. Alo. Bo'stonliqdan murda topishibdi. Xullas, zo'rlangan va o'ldirib suvga oqizib yuborilgan. Hamma belgilari xotiningnikiga to'g'ri kelyapti. Do'stim, faqat o'zingni qo'lga ol. Sen tasdiqlashga borishing kerak. Yo, yo. U anaqa unaqa hujjat bo'lishi mumkin emas. Nimalar deyapsan? Bo'pti, men hozir chiqib senga qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Xo'p. Xo'p. Nima gap, tinchlikmi? Tinch, ish bo'yicha Hasan Mobir. Shunda chiqib keling.